Men Boltayev G'iyosjon, Farg'ona shahridanman. Samarqandda bo'lib o'tayotgan simpoziumda marmar tosh bo'yicha bo'lyapti. Bu bo'yicha birinchi marta ishtirok etyapman. Avvallari metal konstruksiya bo'yicha simpoziumlarda ishtirok etganman. Hozirda men hayot tomchisi degan bir tomchi suvni shaklini yaratishga harakat qildim. Endi bu oddiy tomchi emas. Bu tomchining ichida har bir tomchi suvning ichida qancha mikroorganizmlar bor, bir tomchi suvga zor, qancha xalqlar, davlatlarda bir tomchi suvga zor qilyapti-da. Bu suvning qadriga yetish, inson buni tejab ishlash kerakligini shu asarimda ko'rsatishga harakat qildim. Bu tomchidagi suvning ichida baliqlar o'zaro mitti baliqlar aylanib suv to'lqinlari bilan girdob ichiga kirib aylanib chiqayotgan holatini aks ettirganman. O'ylaymanki, tomoshabinlarga, xalqimizga bu asarim ma'qul bo'ladi degan umiddaman.